Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Bugungi sotib chiqqan joyimiz 2 xonali. Joyimiz 5 etajli domning 3-etajida 60 kvadrat. Podizlarni ko'ring. Akkuratni ekan. Har etajda 3 kvartiradan mavjud ekan. Joyimizda suv, svet, gaz hamma narsa girib turibdi. Patluch xonada joyimiz remontlarga gap bo'lishi mumkin emas. Pataloklari oppoq, galagillar qo'yilgan, lyustralar asilgan. Ajoyib gulli perdamiz tashab ketilgan ekan. Oyoq telamiz ajoyib kafillardan 60 ga 120 lik kafillar aynalganda berekinde hurmatli obunachilar. Eshiklar standart hammasi bir xil bo'ladi. Girish o'timizda berimizda mebelimiz joylashgan. Ajoyib. Bu yerda registrlarimiz joylashgan. Bir yandan esa tushuntirib donishtirib chiqsak, hurmatli obunachilar. Qisqa videoni ko'raman degan bo'lsa, Instagramga o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Shortsimizni o'tib ko'rishlaringiz mumkin. Bu yon tarafimiz spanimiz bo'ladi. Spani mebellari tayyor, hamma narsasi bor. Dur girib yashab beraverasiz. Bu yonda oxirgi dizayndagi perdalar asilib turibdi. Balkondan mega joyimiz skvoznoy kvartira. Shkaf mebel hamma narsasi qoladi. Joyimizda odam yashamagan, remontdan keyin dur girib yashasangiz bo'ladi. Matraslar ham yaxshi sifatli matraslar döşelgan. Her yan tarafında tomishkalari bor, rozetkalarga ega. Patologlarimiz ajoyib oppoq etib, zot ko'tdagilar, galagillar qo'yilgan, lyustramiz ajoyib asilib turibdi. Balkonda ko'rsatadigan bo'lsam, aynamiz ham ulli ayna qo'yib ketdilar, panorama. Bu yon tarafimiz balkon qismi gazollar döşelib turibdi. Bu yon tarafda detskiy plashatkalar mavjud. Hurmatli obunachilar, geç bo'lsam tushib turibmiz. Bu yerda nonxonasi, mashina qo'yish uchun parkovkalarga ega. Hamma usulyasi bor, hurmatli obunachilar. Joyimiz yarki kraskalardan ishlangan, ko'zni horitmaydi. Bu degan narsa ishlatilmagan. Ajoyib qo'yibdilar. Remontana umuman gap bo'lishi mumkin emas. Joyimiz aytib o'tganimning bu yon tarafda zali, bu yon tarafda sanuzel, kuxnimiz, spanimiz. Kuxnimizga kiradigan bo'lsak, berimizda gilamlar döşelib tayyorlab turibdi. Kuxni mebellari ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Xonadagi kir mashina, gaz plitasi, mo'kasi, bu yoqda esa dimoxodlarga ega. Patologachali kuxni mebel bo'lib turibdi. Lyustramiz ajoyib lyustralar asilib tayyor bo'lib turibdi ekan. Berimizda ajoyib 6 odamli ustalarimiz ham bor ekan. Dur girib yashab beraverasiz, hurmatli obunachilar. Bu yon tarafimizda stabilizatorlari, bukotinlik kotyol, uchuvchilar hamma narsasi bor. Joyimiz ham girib yashashingiz kerak, hurmatli obunachilar. Tayyor xonadon. Joyimizda gazimiz, suvimiz, svetimiz hamma narsamiz bor. Dur girib yashab beraverasiz. Bunimiz ham ajoyib ekan. Gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Ishlar ham yaxshi sifatli ishlardan ekan. Shuning joylar olish ham nasib etsin. Kichkina oila hazzati bashirli, hurmatli obunachilar. Yerimiz, oyoq telamiz tupli pol, kafelar qilingan, raqamlarimiz bu yerda joylashgan. Bu yon tarafda unitazimiz, bu yerda suvni krandan ilib ochish uchun joy ajratib ketilgan. Berimiz yana ajoyib gap bo'lishi mumkin emas. Simistitlarni ko'rsatsam, simistitlar ham yaxshi sifatli oxirgi dizayndagi simistitlar qo'yilgan. Bu yon tarafimizga o'tsak, hurmatli obunachilar. Zalimiz ham ulug' razmerda tushgan. Joyimiz remontana gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Bir like bosib, kommentariya niyat qildim. Shu yil 2026-yil hamma shuning joylar nasib etsin, hurmatli obunachilar. Uning joy kamdan kam chiqadi. Xudo xolasa hamma nasib etsin shuning joylar olib qo'yish, yashash. Bu yon tarafda Oxunboy masjidi nasi ko'rinib turibdi, minorasi. Joyimiz Oxunboy masjidining yonida, Oblgazni ko'chasida joylashgan 5 etajli domimizni 3-etajida o'rtalikda skvoznoy remontdan chiqqan patluch joy sotib chiqdi. Narxi 570 million so'm deb turibdilar. Hurmatli obunachilar, konditsionerlari, lyustralari ajoyibundan asilib tayyor holatida turibdi. 570 million so'mi 60 kvadratga bo'lib ko'radigan bo'lsangizlar 9 million 300 ming shundan tushib turibdi, hurmatli obunachilar. Lekin hozir kvadrati 6,5-6 million so'm
tap bilseniz bunun kvartira, skvazning kvartira çertoja zo'llasini endi bu yandan tap bilmeseniz kerak. Hozir her etajda 6 kvartira, 5 kvartira bo'lib yotibdi. Bir de 3 kvartira ekan her etajda. Ajoyib xonadon ekan. Skvoznoy, местоsi ham zo'r. Tixa местоda. Joyimizni ko'rib chiqdik. Joyimiz kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nimalarga telefon to'liq ma'lumotni olishingiz mumkin. Shkaflar ham ajoyib ekan. Sog' olun, salomat olun, hamma shunday joylar nasib etsin. Like-ni bosingiz.